Mana Damas ishqibozlariga 2009 yili, kaltak yemagan, bitta mayda-chuyda kraskalari bor. Ishlatilgan holatda. Balonlar, to'rlar balon yangi. Holatlari zo'r. Qiziqqanlar bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar, xudo xohlasa. Ichlari полный tonirovkalar qilib, tom потолок mo'ldilar o'ralgan. Mana bu rezinkasini yangilaymiz, xudo xohlasa. Chexollarni yangilab, poliylar, oyoqlar tagiga kovriklar tashlab, боковой qo'yib beramiz mana, xudo xohlasa. Torpedalari. Yurgani 420. Mana. Korobka, mos, motor, ходовойlar zo'r. Maza qilib haydaydigan holatda. Narxi 3000 dollar, akalar.